Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Har biringizga xayrli yakshanbalar. Yaxshi dam olish kunlaringiz sermazmun, fayzli, xush kayfiyatda o'tsin deymiz. Mana shunday chiroyli guldastalarimizni bugun Dilrabo onachonimizga, Ishpulot otamizga ham chiroyli sovg'alarni jiyanlari Muhammad akamiz, Hoj akamiz nomidan tabrik qilib, surpriz qilib olib keldik. Azizlar, buni ular bilmaydi. Demak, ichkari mehmonlarga ma'lum bo'lgan bir vaqtda Ishpulot otamizni 73 yoshlik tavallud ayyomlari shukronalik kunlari bilan muborakbod etamiz. Demak, jigarlarni, tabriklarni birgalikda yetkazamiz. Qani ketdik. Do'stlar assalom. Niyatim umrbek baxt bo'ling demak. Shirin so'z ko'pirib ko'pdir xush kalom, lekin salom so'zi baribir bo'lak. Biz azizlar mana shu xonadonni sohibi, shu xonadonni ustuni Ishpulot otamizni izlab keldik. Mehrimiz bilan yo'qlab keldik. Assalomu alaykum. Bugungi tavallud ayyomlar shukronali kunlaringiz muborak bo'lsin. Bilasizmi sizni kim tomonidan tabriklab keldik? Kutganmi deysiz surprizlar? Eshitmaganman. Albatta. Dilorom. Dilrabo onajonimiz. Sizmi bo'lasiz? Aziz onajon, bugungi murabbash onlar sizga ham muborak bo'lsin. Qo'limdagi mana shu chiroyli guldastalarimiz sizga chehralaringizdan tabassum lablardan kulgu arimasin. Bugun biroz qarsaklarni qarsaklar qo'yinglar. Bitta gulrang qarsaklar bo'lsa. Albatta, bular bilan birgalikda musofirda yurgan Nur Muhammad akamizni, Bahriddin akamizni, Samariddin akamizni, To'ychijon akamizni, Husnobbin hamda Ismatulloh akamizni. Butun Rossiyada kelib. Xullas, musofirda yurgan barcha jigarlaringiz, jiyanlaringiz sizni muborakbod etib qo'ydilar. Nabiralaringiz, yaqinlaringiz, Bobirjon akamiz, bilasizmi, ular sizga uzundan uzun umr tiladilar. Shaxsan Muhammad akamiz, ishonganimiz davlatimiz, savlatimiz, tog'day tog'ajonimiz bor. Biz baxtli insonmiz, chunki duo-go'y tog'amiz borlar. Farzandlarimizni to'ylarda bosh bo'ladigan duolarning ijobatini yaratgandan so'ra hamma kunimizda, yonimizda yo'ldosh bo'lib turadigan tabriklarimiz ilohim dunyomizda omon bo'lsinlar. Aziz boshlarim omon, tog'lari tog'lardan da baland, rizqlari butun bo'lsin. Bugungi 73 yoshlik yubileylari muborak bo'lsin dedilar va siz uchun ikki misra she'r o'qib berishimizni so'radilar. Tog'ajon, baxtimizga omon bo'ling. Deyishadi, tog'day tog'alari bor insonni ko'ngli, qaddi, qadri ham baland bo'lar ekan. Bir bor bergan umringizni ana bun qilsin Allohim. Tanangizga sog'likni unvon qilsin Allohim. Gina g'ubor yuvilsin. Hamroh bo'lsin ezgulik, baxtimizga baxt qo'shib shodob qilsin Allohim. To'kilmasin ko'zlardan yosh, porlasin doim quyosh. Uyingizga shodlikni tog'ajonim mehmon qilsin Allohim. Bir yelkangizda baraka,
برسده نصیبه رزق انگیزده تاق قلب خرمان قلسن الله تجریک برسن خمیشه یر یزده زمینده خورنلیک نکرتمزگه آسمان قلسن الله برچه جگرلریز تلکلرم برمه سیزگه بگن بخشلر امانلیکنه سیزگه امانلیکنه سیزگه احسان قلسن اللهم امرگیز ازم برسن نبیرالرنه کورین نبیرالرنه ایوره چیورالرنه کرشاوده بیر بادرنه قرلیک گشتنه برنده اونی چانمز بلن سیلی دیه نیت کردلر باشه بیچرال دل اسکارلر بگن فقط سیزشنیزده بلده ایده عزیز آتاچان بگن سیزگه ایکی دنیا سعادتنا تلدیکن خوچکیمز بطیگنه نیت کردلر تابده ایتاقام بر کوکسمنه کیرب یرمان دوا قلگوچی دوا گویم بر استگیم اولارنه خاندانه در هر تنده از اون برشی ایشترسی بیش مخل نمازو قیدلر تاقام بیش مخل نمازنه ایسلتب تلگوچی ایکی دنیا سعادت تاقامگی خمراه بلسن الله نامو ذکر ایتلگی ازلن خاندانلرگی کت برکت نورانی یادرب ترگوچه اش بو فوتو سرکلرده چیزرگن از اون ساعتلرمز شکرانلی آنلرده این بیت ما خوالردن بول سرگذر شوارسلر آج کوریلی چه خنق ساوغی که بزگیم قزد از آن ساعت دادلر هیچ تصاور خلاقیم بیا دبلشیم السلام علیکم سینگلارم جگرلارم اوگم یکی جان کلینم خوتنم نارلارم همه صحبسن جگرمان صحبسن سبرتن جگرمان صحبسن یسوب جانین عمر ازاو بسن رسکلو بسن کلیمینا کشا قرسن فرزالا حضوری کرسن من سینگلارمان صحبسن جگرمان صحبسن سبرتن جگرمان همه صحبسن عمرلار ازاق بسن، رسقلار ازاق بسن همه سید کتران کتر آبا مانی که ما اولم نورلارم ایکتا دیان کتر بیده ایکتا دیان بر ایکتا دیانم نورلارم جیلارم سوا کلده برای اگه من دیان نیلو خلاق دیرده خوبلی خوش ریت آده نیلو خلاق کرسیز یه ریسی بکرسیز یخشتا همه سوابسن، عمرلارم زوابسن، رسکلار اولو بسن اینده شو میخمون خونمزگه کورک بیره نور دارتب ترسن دیه محمد اکیمز یه اوش بو ساغلاره یشکلرگه خزمت بسن نیه بسن، رحمت، کتده کتده رحمت من عبدالرحمن جان من نوارم اغلم نوغلم ملیک جان، من کبش جان من نوارلار همه بلیم سوابسن، عمرلارم زوابسن سوم بام جیان من بولم نه ورم بول آد خزن براسه زبر جان مان که زبر جانم سو بسن عمر زاو بسن بالار حضور نکرسن اولاسن تنش تاتو یاچاسن خوشیانه خوش کارسن من خزن دار رسه دیگه نگی ایلان تسن کوکسی تابجکسن این یکی از ما خزن آن پلواندیا تاوریمان دیا تو تاوریاس خواهد سلکی گلر این چون کتر رحمت او تامون اموم ابل مجانده تو ستن کل دیده کتر رحمت سلکی
Ey rahmat. Bitta quchoqlab bag'ringizga bosib qo'yasiz. Edi. Aziz Otajon. Ish bo'lata 73 bahorni qarshi olgan bir vaqtingizda yana sizga sovg'alarimiz bor. Shahrirovjon, Suhrobjonni sovg'alarini biroz qarsaklarga topshirib qo'yamiz. Muborak bo'lsin sarfolar, xushaloq sarfolar muborak bo'lsin. Hozir odamimizda jigaringizga ham sovg'alar muborak bo'lsin. Yosh qizlarga xizmat qilsin. Mana endi qarab turasiz, bir energiyani ko'tarib olamiz. Immunitetni $50 dollarga ham yosh qizlarga xizmat qilsin. Thank you.
ko'zidan yaratgan Allohim ayamasin. Azizatajon kelinlarimdan har kuningiz bayram bo'lsin, har kuningiz bo'lsin. Qarab turmanda, sen davlatsiz, sen farzandsiz. Tiro badallat, onalar bilan qalbiy kashtini surish sizga nasib etsin. Bugün sizga chiroyli ehtiromlarni ko'rsatgan barcha jigarlaringiz bilan bir qatorida necha kundan beri tog'a nazardan chetda qolib ketmasinlar. Chunki tog'day tog'im bor, ko'ksimni kerib yuradigan degan Muhammadu hojatimiz. Ilohimda Alloh karomidan kam qilmasin. Albatta o'z navbatida bularni o'zini panohida asrasin. Eng yomon kuningiz bugungiday bo'lsin. Sog'likni taxti, dunyoni baxti sizga hamroh bo'lsin. Yigitlar, jigarlar, farzandi nabira, evara chevaralarni qurshovida qalbik go'shtini silimsiz. Sizga bugun qilingan sovg'alardan barisi yaxshi kunlarimizda xizmat qilsin. Biz yerini, siz yerini uzatirgan bo'lsangiz, Allohim million barobariga to'ldirsin deya niyat qildik. Xonadoningizga baxt, tinchlik, xotirjamlik hukmronlik qilsin. Ilohim halol topilgan yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Xayrlaymiz. Bugun sizga barcha jigarlarni tabriklarni yetkaza bilgan bo'lsak, biz baxtiyormiz. Omon bo'linglar, azizlarim, yaxshi kunlarda diydorlashishni yaratgan nasib etsin. Dadajon, dunyo turguncha turing, bizning baxtimizga sog'lik, opam bilan qo'sha qaraveri. Dadajon, sizga yaxshi ko'ramiz. Opajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'lsa hammalaringiz, hammajonlarimiz sog' bo'lsin. Rahmat. Mamajon, yuring, mamajon. Muhammad kelyapti. Yurtimiz omonlik davrida. Katta rahmat.